Do'stlar, qalaysizlar? Bugun sizlar bilan biz PUBG Mobile o'ynaymiz. Ha, PUBG Mobile ogohlantirish, disclaimer, admin botligini tan olib qo'yadi, chunki o'ynayotganimga endi 1,5 oy bo'ldi. Qattiq o'ynashim mumkin yoki chichib qo'yishim mumkin hozir kadrda. Xo'sh, Note 2 shaha, Note shahani o'zimi yo'qmi bilmadim. Buni hozir mana shu ko'raylik. Ha, chichib qo'ydim. Note shahani o'zimi yo'qmi bilmadim. Но, siz like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Shu bir 5-6 kun, 2-3 yilda meni pro игрок larda o'ynab, ishonmaysizlarmi mani? Ishonchi. First kill in the grand VK. Ingliz tilini xo'rla. Jonim yarmini oldi ya. O'ldiradi, ishonmaysizlarmi? Ishonmaysizlar-da, mani o'ldirdi. Aytdim. Montajni men o'zim qilganimdan keyin bilaman. Har yil motivatsiya bo'lsam, o'z kanalga obuna qo'ying. Oxirida comeback qilib mani yutib ketaman. Aniq. Comeback bo'ladi. Go, xo'sh, men bu yerda Uy, chichib yubordim-ku. Lekin. YouTube'ga qo'ysa milliard просмотр bo'lardi lekin. Yomon urdi lekin. Ey, Note 2 shaha, короче. Yomon qoqdi lekin. Tepadan turib bir set solib qo'ydi. Чё-то anchadan beri o'ynaydi shekilli. Uh, tegdi, tegdi. Oh, ho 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 ho. Men ham bir anayalardan emasman, men ham solib qo'yaman joyiga. Mana yana bitta yaqqol misol. Ko'rishinglar mumkin. Hani Grand VK o'ldirdi Note 2 shaha. Chunki meni Grand VK. Grand VK hech qachon chichmaydi. U faqat chichiradi. U hech qachon chichmagan. Ha, yetdik mayli. Hozir mana shu yerda uraveraman. O'chib yubordim. Ikkita o'q. Qani? Uh! Voy, yomon urdi. Hozir ko'rsataman. Men dahshat o'ynayman. Hozir tepadan tushdi. Soat ich o'tmay mendan chichmaydi. Ana, ana, ana. Ana. Снайперский ga o'qiganman men. Снайперский ga bir 5-6 yillik tajribam bor. Oh, крыса lik qilganim yo'q. Hozir 7 ta o'ltirdim. Mana endi 8 ta bo'ldi. Oh, zo'r chiqdi. Akalar, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar, sizlardan hech narsa ketmaydi, поддержка bo'ladi. It ekansan, ukam. Shahar original emaslik. Original bo'lganda hozir счёт emasdim men. Nolga qolaydim. 15-0 bo'lardi. Shahar PUBG o'ynaydi. Shahar PUBG Mobile deylik. Mayli. Короче, ana. Men ham ana oylardan emasman. Aldab suldab chiqib chichib qo'yamiz. Shu vaziyat Bunchalar chichmash kerakda endi. Oh, tegdi, tegdi, tegdi. Yana chichdim. Chichish bilan o'tib ketyapti vaqt. Hozir mana bu yerda solib ketaman hozir. Bir urib yuborganimda lekin mana shunday comeback bo'lardi. Ana zatda urdim. Zatda o'ldirdim. Mana shuning uchun like bosinglar. Mana shu minutni anaqa kommentariy yozib, like bosib obuna bo'lib qo'yinglar. Har xil PUBG chiqaraman, bilmayman, любой kontent. Lekin ko'proq PUBG ko'rasizlar agar obuna bo'lsanglar. Ya'ni videolar chiqadi-ku, sizlarga yetib boradi. Ishonmaysizlarmi? Ishonmasanglar hozir obuna bo'lib qo'yinglar. Keyin ertaga yangi video qo'yaman, sizlarga keladi. Tirs deb turadi. Grok PM yangi anavi qo'ydi deb. Video qo'ydi, ko'ring deb turadi. Hozir lekin mana shu yerda yomon yedirdi. Xatoda o'zi yutib borish. Qaniki, mana shu yerda kallasini chiqarsa qoq qo'yaman. Ah, sakrab keldi. Tirs, eloy. Tovaga nima? Yo, o'ldirdim. Ha. Mana bu yerdan chiqib tirs chichib qo'ydim. Ha, video sifati yaxshi bo'lmasligi mumkin, uzr so'rayman. Nimaga yaxshi emas? Telefon слабый mi bilmadim. Yotib turing, tarib ketdi. Ana M24 ga skin yo'q ekan, demak, mendan sal kuchliroq o'ynar ekan. Ha, donator emas. 13. Uy, menimcha, unda последний bo'lsa kerak. Yo'q, 13lar, 13lar. Juda jiddiy kirishamiz, jiddiy kirishamiz. Oh, ana. Ko'kragiga tegdi-da. Mana bu yoqdan chiqadi. Suril, suril. Mana shu yerdan chiq. O, yana. Ichki xotirjamlik. Hozir men ajoyib tarzda chichib qo'yaman. Chichordim, блядь. Voy, блядь, 14 13 bo'lyapti, kallani ishlatish kerak. 14 ga 13 kalla ishlatamiz. Hozir mana bu yoqdan chiqish kerak rejam bo'yicha. Lekin chiqmadi, rejani buzdi. Qanday qilamiz hozir? Miyada, ha, sekin ham mana bu yerdan chiqadi chalg'itib. To'xtanglar, mana buni otaymi? Tegadimi? Chichor, bu ham otdi. Bu ham chichordi. Ikkalasi ashila bilashib chichdik. Yarim jonim qoldi. Нихуя себе, зато tegdi, зато o'ldirdi. Hozir eng bir qaltiraydigan payt. Yutdim, mana qaranglar. Oxirida comeback qilib ketdi mana. 15 14. Sizlar ungacha like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'ying, chunki biz tez orada.